Assalomu alaykum hammaga. Bugun ko'pchilik so'ragan va qiziqqan temada to'xtalib suhbat quramiz. Ko'pchilik so'rashyotgandi, katta kolonkalar yoki mayda kolonkalar ichida qanaqa akkumulyator joylangan? Maydalarda qanaqa bo'ladi? Necha soat ketadi? Zaryadkalar qanaqa bo'ladi? Shu haqida sal ma'lumot bering deb. Xudo xolasa, videoni oxirigacha ko'rsanglar sizlarga qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Mana bunaqa katta 120lik, 130lik kolonkalarimiz nima? GBC Sok firmaning kolonkalarini deyarli hammasida bir xil batareyka chiqadi. Mana bunaqa katta akkumulyator chiqadi. To'g'risi, akkumulyatorni o'zim bazorga ko'tarib turibman. Kamida 10 kilo chiqadi, 8-10 kilolik akkumulyator bo'ladi. Bu bemalol 7-8 soatgacha yetkazib bera oladi zaryadkani. Bu sal kichikroq 1 metrli, 100 vat, 120 vat, 80 vatli mana bunaqa 126 yoki 910X modeliga o'xshagan kolonkalarimizdan ichida esa 12 volt, 7 amperli batareyka chiqadi. Mana buni og'irligi taxminan 5-6 kilo atrofida bo'ladi. Bu ham o'zini ovoziga mo'ljallangan kolonkani 5-6 soatgacha yetkazib bera oladi. Sal kichikroq 60-70 santimetrli kolonkalarimiz yoki 50 santimetrli kolonkalarimizdan mana kolonkalar ichida esa mana bunaqa akkumulyator chiqadi. Ko'rishinglar mumkin. 4 volt 1200 amper. Ba'zi xuddi mana shunaqa akkumulyatorni ikkalasini bitta qilib joylaydi, shunda zaryadga sal ko'proq yetadi. Mana bunaqa kichkina 35-40 santimetrli kolonkalarni ichida esa mana bunaqa palchikli batareykadan 2ta 3tasini bitta qilib joylaydi. Bular ham bemalol 200 soatgacha yetkazib bera oladi zaryadkan. Bulardan tashqari har xil akkumulyatorlar bor. Bizda hozir nal ichida borlar mana shular. Shunga o'xshagan akkumulyatorlar ketadi. Bemalol bularni ishlash muddati 2 yil, 3 yilgacha mo'ljallanadi. Bular tugab qolgan taqdirda ham to'kka tiqib ishlatsa bo'ladi. Bu bilan bemalol almashtirib ishlatsa ham bo'laveradi. Ya'ni kimga shunaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol daylikka yozsanglar bo'ladi. Yozib borchi. Qo'ldan kelguncha harakat qilib ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ketgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Xayrli bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.